Шундай бир чыралы кошуна. Камерада ма? Камерада хам да бэк вокал айтам, ма? Гапи, рахмат. Демак, Али Ёрсметов. Кепон болуп келди. Сонда мен 2005-жылдын якуни процессы, баалыз 2018-да ярасып болушабыз. Али кадамда чыралы кошуна болду азыр, ха? Али кадам жоттасыз. Мен кече буна Muhabbat yaprog'im o'zganing rostmi? Chechak ochilsin deb kutganing rostmi? Senga gulshanida bir lola bo'lib, bulbulning mehrini tutganing rostmi? Tog'lardek matonat tilayman senga, daryodek jo'shqin bo'l sevgi bog'ida. Va'danga vafoli bo'lsang sen uchun sahifa ochilur baxt kitobida. Sevgi fazosinda uchganda ko'pdir, hayolda yulduzni quchganlar ko'pdir. Uchganlar ko'pdir, hattoki dengizni to'g'ritga cho'qdir. Aslida vafodan qochganlar ko'pdir. Azizim ko'kich va xironing bo'lib, ketsang tur kelmasang maroling bo'lib, hayolicha topgan qaroling bo'lib, bir yorug' mo'ynada seni tunadim. Sevgilim sog'ingan tinsoning bo'lib, ushlaringda so'rgan savoling bo'lib, aldasang aldasang uvoling bo'lib, ishonib seni baxtdan so'radim. Demak, hammaga assalomu alaykum deymiz. Barcha bizning ijodimizga befarq bo'lmagan muxlislarimizni hamda umuman shu tadbir haqida eshitganlarni, aynan har oyning birinchi juma kuni leykoz oq qon bilan og'irgan bolalar uchun qon topshirish xayriya tadbiriga yoki moddiy yordamga hammani chorlab qolamiz. Sababi har bir inson baribir xayriya qilib turishi kerak, chunki aynan sizning yordamingizga muhtoj insonlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun hammamiz birgalikda shu tadbirni qo'llab-quvvatlaylik. Sizlarga maxsus mana bunaqangi anaqalarni topshirish uchun biz har doim yoningizda bo'lamiz. Asosiysi bu emas, eng asosiysi bu savob. Savob ishni har kim
har kuni qilish kerak deganday barchani taklif etamiz va biz bilan birga bo'lishingizni so'rab qolamiz. Demak, har oyning 1-chi jumasida barchangizni faxrli inson bo'lishga chorlab qolamiz. Faxrli inson xayriya targ'ibot loyihasiga sizlarni kutib qolamiz. Qabulingiz har doim shunaqa dov yurakli bo'ling. Rozi bo'ling bizga. Ma ish kerak deb topshirganiga rozi bo'ling ish kerak. Рахмат сізге. Sarvar va Komil guruhi, binom guruhi juda ham ko'p va chiroyli ijod qiladi. Oxirgi mana ijod mahsuli bu baxtli bo'l qo'shig'i va klipi juda ham chiroyli bo'lgan klipdan shirzoq bo'ldik. Demak, bu qo'shiq to'g'risi bu shunchaki aytyapman, to'g'risi qo'shiq juda ham chiroyli chiqdi. Albatta ko'rib turibdiki, dildan, yurakdan qilingan ish haqiqatdan. Va shu qo'shiqni kuylab bersangiz, hamma mana shu yerda o'tirgan, yozgan va insonlar mazza qilib eshitadi, hamma maroq qiladi. Nakras u budomsi bo'ladi. Demak, Sarvar va Komildan baxtli bo'l qo'shiq. Endi yana bir Sarvar Komilni bir necha yil oldin birga ijod qilganmiz. So'raman. Bu shiqlarga klip olinganda birga tushganmiz. Shu qo'shiqni ham agar iloji bo'lsa, to'r misra bo'lsa, yana eshitib odam sog'indi. Sen sonra hemen, sonra hiç hemen, bir tanma.
Sarvar va Komil binom. Endi bitta narsa sizlarni qo'yib yubormaymiz. Bilamizki, mana Sarvar va Komil Buxoroda. Buxoroni san'ati juda ham qo'shiqchilik san'ati. Buxoroni mavrigisi bor. Buxorchada bor, Buxorchadan ayollar. Mavrigidan endi bir eshitar edik. Buxoron shu birinchi jumasida faxrli inson xayriya targ'ibot loyihasi bo'lib o'tadi. Men mana shu loyihada bugun ishtirok etib turganimdan juda ham xursandman. Albatta, ozgina bo'lsa ham o'zimni yordamim tekkan bo'lsa, mamnun bo'laman va albatta siz azizlarni ham mana shu xayriya tadbirimizga taklif etib qolamiz. Hamma mana shu oq qon kasalligi bilan xasta bo'lib yotgan bolalarimiz uchun kimdir o'zini qon topshirishi mumkin, kimdir esa mablag' bilan o'zini bir hissasini qo'shishi mumkin. Mana shu hissangizni hech qachon ayamang va sizlarni ham taklif etib qolamiz. Savob ishni har kuni va har kim qilishi mumkin. Mana shu savob ishni qilishda hech qachon charchamang. Keling, qon topshiring, moddiy yordam bering va mana shu qo'limdagi ajoyib brasletlarning egasi bo'ling. Thank you.
Ko'p omad sizga. Joning yomon bo'lsin, ko'zlarim o'chog'im. Yo'qlar qolganich, o'g'onchog'im. Dunyolarga alishmasman, qizalog'im. O'zing menga Alloh bergan o'charog'im. Qizalog'im, qizalog'im. Dunyolarga alishmasman, qizalog'im. Turbeşli
Restini yod olayışlar. Kalkalım. İmmonla. Allah'ım şu olmalı. Siz çesiz. Siz ara eti miyim? Beni kan tapşırdın, ben şu büyütmüş. Paralı. Arazım çesige. Aydan ucu buranma. Kızışman birden birden. Анемия. У него очень тяжелое заболевание, которое дает плохие результаты, прогноз плохой. Поэтому мы хотели ему начать иммуносупрессивную терапию, которая заключается в соломедроле, циклоспорин. Соломедрол мы ему купили, циклоспорин мы ему даем с отделения. Нужен препарат Аргам. Они продали пол двора.
пол двора, это получилось 19 миллионов. И препарат стоит в Москве сам дорого, он стоит больше $1000. Две коробки, да, одна. Пол двора, там ему хватает только на полторы упаковки, да, и нам не хватает буквально $400. Если получится, девочки, было бы хорошо, если получится. Я еще одному человеку позвонила, он мне обещал позвонить насчет денег. Но я вот хамаги она клома, да, с кем получится, с кем она клама. Дизахлисля? Бегабатли. Ну, в Бегабаде, конечно, цены бля слеп, полтора это 19 миллионов, анче анахали. Но это не хватит, да. Но с этим препаратом у него есть шансы выжить. Иншаллах. Да, иншаллах, дохалеса. Поэтому они все собрались на семейном совете и решили продать этот полдвора и все-таки купить ему этот препарат. Иншаллах, дохалеса, шайка, да. Или келли. Да, да, или келли. Агар анақа болса, иншаллах, Худо қаласа, ха. Шуни пойлавамиз, мана 2.5 упаковкага пулимиз бор. Азгина етган. $400 пул етмаган. Шунга агар ўқшаса, мен энди условный валютада гапирдим, потому что Москвадан дори олинади, у Ўзбекистон сумма ўтмайди. Шунинг учун мен сизга раҳмат. Avvalo bu kelishga bayramlarni ham bilasiz. Rahmat sizga. Mana shu yaxshi kunlardan ham bizning yaxshi kunlarimiz avvalo bor. Hamma sog'salomat bo'ling. Mana shu yerga 2008-2009 yillarda kelgan shunga. Mana shularga rahmat. Avvalo Xudo. Avvalo ularni ko'rdingiz emas. Maslahatni muomalasida o'ylaydi bizni. Mana shu uchun mana shularga rahmat aytaman. Doim shu yerga kelaman, shu yerdan suv olib kelib, islomona chiqib ketishni xohlaydi. Ularda ham umri uzoq bo'lsin, doim sog'-salomat bo'lsin. Bola chaqalarini qo'shib qarsinlar, ko'payib kelishsinlar. Avval prezidentimizga rahmat, shunchalik mana shunday yorug' davlatimizni yorug' qilib turibdi. Dunyomiz tinch bo'lyapti. Osoyishta, bunaqa zamon hech yerga bo'lmasa kerak. Faqat O'zbekistonda o'ylaymiz. Shu uchun tinchlik bo'lsin, sog'lik bo'lsin. Hammamiz sog'-salomat bo'laylik. Sayon.com.
sayyod.com. Bu odam tog'dan ketdi gaplarim bor. Barcha muxlislarimizni, ijodimizga befarq bo'lgan insonlarni. Befarq bo'lmaydi. Salomdan boshlaymiz. Salom bilan? Ha, bular uzib-uzib qo'yishadi. Siz ham nimaga to'g'ri kelyapti?